kimyoviy bog'lanishlar 5 test qaysi molekula tarkibida pi bog' uchraydi yoki bo'lmasa qo'sh bog desa ham bo'ladi Xo'p, sigma va bog'lar demak sigma va pi bog'lar bo'ladi va delta bog'lar ham bo'lishi mumkin hozircha biz sigma pi ni o'rgansak yetadi demak sigma bog' nima degani ikkita atom bor aytaylik atom birinchi atom va atom ikkinchi atom bilamizki demak atomlarni shar shakllarii tasavvur qilgan paytimizda ikkita sharni o'rtasidan bog'laydigan nechta chiziq o'tkazish mumkin bilamizki bitta chiziq o'tkazish mumkin markazlaridan bog'laydigan bitta chiziq qolgan barcha chiziqlar shuni ustiman usti tushadi agar markazlardan o'tkazmoqchi ut, bo'lsangiz va bitta chiziq o'tadi mana shu markazlarini bog'laydigan bitta bog' bu sigma bog' bo'ladi sigma bog' qolgan barcha bog'lar demak markazdan tashqaridan o'tadi markazdan o'tmaydi va bu bog'larga demak pi bog'lar deyiladi pi bog'lar demak bitta sigma bog' bo'ladi va molekulada bitta sigma bog' bo'ladi va qolgan barcha bog'lar pi bog'lar deb qaraladi sigma bog' bitta bo'ladi har doim buni esdan chiqarmaslik kerak ho'p demak agar molekulada atomlarni o'rtasida bittadan ko'p bog' bo'ladigan bo'lsa ikkita bog' qo'sh bog' yoki uch bog' bo'ladigan bo'lsa unda pi bog' albatta bo'ladi agar atom o'rtasida bog' faqat bitta bo'lsa bu sigma bo'ladi pi bog' bo'lmaydi masalan xlorga qaraydigan -e bo'lsak ikkita xlor -e -e atomini bitta sigma bog' bog'lab turadi tamom boshqa pi bog' bo'lmaydi ho'p azotga qaraydigan -e bo'lsak a ammiakka qaraydigan -e bo'lsak b javobga ammiakda demak azot bilan vodorod atomlari o'rtasida bittadan bog' bor masalan mana bu vodorod bilan bu azot o'rtasida bitta bog' bor va ba bu sigma bog' chunki mana bu yerda aytaylik bitta shar bu azot bo'lsin va kichkina sharlar aytaylik vodorodlar to'g'rimi ushbu sharlarni bog'laydigan markazlaridan bitta chiziq o'tadi demak demak markazlaridan uchta chiziq o'tkazish mumkin va uchalasi ham sigma bog' hisoblanadi chunki har bitta atomni demak har bitta bog' atomlarni markazlaridan o'tgan demak azot mana bu azot bilan bu kislorod o'rtasidagi bog'ga qaraydigan bo'lsak ikkalasini ham demak markazlaridan o'tgan ikkita ushbu ikkita demak atomga qaraydigan bo'lsak buni ham markazlaridan o'tgan va bunisida ham xuddi shunaqa demak agar qachonki ikkita atom o'rtasida ikkita bog' o'tsa bittasi pi bo'ladi ikkita atom o'rtasida bitta bog' o'tgan bo'lsa bu har doim sigma bog' bo'ladi demak ammiakda ham demak sigma bog' bo'ldi hammasi b variantda va s varianti tahlil qilib chiqamiz s variantda demak karbonatan gidrid berilgan karbonat ang de demak uglerod va kislorodlar o'rtasida ikkitadan qo'sh bog'lar o'tgan va bitta sigma buni bittasi esa pi hisoblanadi buni ham bittasi sigma bittasi esa demak de pi hisoblanadi demak karbonat anggidritda pi bog' bor lekin uglerod ugleroddan farqli o'laroq kremniyda struktura ozgina tuzilish boshqacha bo'ladi karbont angelit molekulyar tuzilishli bo'lsa kristal panjara hosil qilsa kremniy to'rtoksidi atom kristal panjara hosil qiladi va xossalari ham bir biridan farq qiladi ya'ni kremniy oksidi molekulyar modda emas mana bu modda agar buni strukturasini ushbu ko'rinishda yozadigan bo'lsangiz bu, bu xato ushbu ko'rinishga ega emas struktura hech qachon bunaqa yozmang kremniy to'rt oksidi demak atom tuzilishdagi kristal panjaraga ega va kremniy atomlari va kislorod atomlari o'zaro demak ushbu ko'rinishda bog'lanadi ho'p kremniy kislorod kremniy kremniy kislorod demak kislorod demak kislorod kremniy kremniy kislorod va bu tomonda ham kislorodlar bu yerga ham kislorodlar va keyin har birta kisloroddan keyin kremniy demak qaraydigan bo'lsak mana bu kremniyni mana bu ikkita kislorod bitta kremniyga to'g'ri keladi bu kremniyga ushbu ikkita kislorod to'g'ri keladi demak bu kremniyga ushbu ikkita kislorod to'g'ri keladi bu kremniyga ushbu ikkita kislorod to'g'ri keladi bu kremniyga bo'lsa demak tepadagi va bitta yonidagi mana ik bu ikkita kislorod to'g'ri keladi bu kremniyga ham xuddi shunday demak ushbu ikkita kislorod to'g'ri keladi shunday qilib struktura mana shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi qo'sh bog'lar umuman bu yerda yo'q va har bitta kremniyga ikkita kislorod to'g'ri keladigan modda bu ya'ni molekula emas mana bu ko'rinishda bu molekulyar formula emas bu shunchaki imperik formula imperik formula bitta atomga nechta atom to'g'ri kelishini ko'rsatadigan eng qisqa formula va atom tuzilishli moddalarni mana shu imperik formula bilan ifodalanadi bu yerda bitta kremiyga ikkita kislorod to'g'ri kelishi ifodalangan molekula ifodalangan emas ushbu C variantda molekula ifodalangan d b variantda molekula ifodalangan a variantda molekula ifodalangan d variantda esa molekular bo'lmagan modda turibdi sigma pi bog'liq haqida gaplashgan paytimizda modda faqat molekulyar modda bo'lishi kerak demak atom tuzilishli moddalarda kovalent kovalent bog' bo'ladi atomsulishli moddalar ham lekin ushbu krengiy to'rt oksidida pi bog' bo'lmaydi demak barcha kovalent bog'lar sigma bog'lar hisoblanadi bu yerda